She'rning jahdni tavakkuldan ustun qo'ygani. She'r dedi: to'g'ri bo'lik Rabbi jahon, poyimiz ostiga qo'ydi norbon. Tomga chiqmoqlik zarur asta sekin, jabriylik xom tama'likdir lekin. Bor oyoq oqsaydi deb qilding gumon, gar qo'ling bor ne uchun panjang nihon. Xoja bersa belkurak qulga qachon, muddaosin aylagay so'zsiz ayon. Qo'l kurakdek bir ishorat o'zidan, oqibat bilmoq iborat o'zidan. Jonaro bersa ishoratlar jilo, aylagaysan sidq uchun jonni fido. So'ng ishoratlarni aylar oshkor, yuklaring olgay ishing topgay baror. Homil ersang aylagay mahmul seni, qobil ersang aylagay maqbul seni. Aylasang amrin qabul qobil o'zing, izlasang vaslin agar vosil o'zing. Sa'yu ne'mat shukri qudrat yoridir, jabr esa haq ne'matin inkoridir. Qudratin shukri etar qudrat ato, jabr esa bor ne'mating aylar ado. Uxlashing jabringdir olma yo'ldatin, ko'rmaguncha o'sha dargoh eshigin. Uxlasang ey jabri ayla shulni yod, mevalik har bir daraxt ostinda yot. Chunki silkitgay uning shoxin shamol, uxlagan rizqi yog'ilgay bemalol. Jabru uxlash o'g'rilarla yonma-yon, bemahal qichqirganul xo'roz simon. Har ishoratni desang behuda ish, o'zni bilsang-da sen xotin chalish. Qancha aqling bo'lsa bori gum bo'lar, aqlidan ayrilsa kallang dum bo'lar. Noshukurlikdir tubanlik ham zarar, eltadir do'zax va ulqari qadar. Gar tavakkul aylasang har ishni bil, ek ekin so'ngra Xudoga takya qil.